Sizga ruxsat beramiz, ichkariga kirmasak bo'lmaydi. Ha? Maylimi? Hozir bir minut. Mehmonxonada. Va sog'lig'ingiz charchamang. Sog'liqlari yaxshimi? Tuzukmisizlar? Keling, siz o'tiring. Umringiz uzoq bo'lsin. Biz o'rganib qoldik tikka turib. Duo qiling bo'pti. Tan jonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq, rizqlaring ulug' bo'lsin. Bizni yo'qlab kelsiz, Allohim sizlarni yo'qlasin. Ota onalaringni baxtiga sog' salomat bo'linglar, tinch totuv yashanglar. Allohim parvardigoriga hammalaring shunaqa Alloh. kunlarga yetkazsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Ona, bugun tug'ilgan kun emas, a? Bugun 8-mart, haligi shabadasi kelyapti-yu, to'g'rimi? Ha, umringiz uzoq bo'lsin. Rossiyada kim bor? Rahmat. O'g'lim bor. O'g'lingiz bormi? Kenjatoyim bor. Ha, o'sha eng kenjangiz aytdiki, onamni oldiga men yetib borolmayapman. Dadamlar baribir tabriklagan, lekin aka, siz borib onamni ham bir ko'ngli ko'tarib keling. Ha, Keling, xursand o'tiring, bo'lsin. Bo'ldi, onam. bo'ldi, hop. Xursand aka, o'tirib olavering. O'zi Ha, o'tirib. Boraveradi, boraveradi. Eng qizig'i shu o'zi aslida. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, o'g'lim. Ha, bu hozirgi ijro qiladigan qo'shig'im ukamni nomidan. Ukamni so'zlari bu. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman, ado bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning durisiz, olam aro mehrda onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Ey, onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahon mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman, ado bo'laman. Dunyo bir yon, siz bir yon, biz uchun bo'lgan giryon. Baxtlidirman yonimda, onam bo'lsangiz har on. Onajonim, jononam, mehrlarga boy onam, biz uchun bu dunyoda sizdaqasi yo'q onam. Bolam kasalman demang, onam kasalman demang, holi yomonman demang, tamom bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman, ado bo'laman, ado bo'laman. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Dunyo turguncha turing, ona. Endi ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin. 8-mart xalqaro xotin qizlar bayrami bilan chin qalbimizdan biz ham tabriklaymiz. Qolaversa singillarni tabriklaymiz. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Tog'amni baxtiga sog' bo'ling. Rahmat. Farzandlarni baxtiga sog' bo'ling. Aytganingiz Ilohim kelsin. uzoq yillar shu tabriklab yurish bizga ham nasib qilsin, ha, ilohim. Rahmat. Endi Kam bo'lmagan. Bu onalar poydevordagi meva beradigan daraxt bo'lsa, tog'a, bu otalarimiz poydevor ekanda. Albatta. Poydevor ekan. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin sizni ham. Shu sizlar duo qilib mana shu yerda mana shunday savlat to'kib o'tirganliklaring uchun ukam yaxshi yuribdi-da bu yoqda. To'g'rimi? Rahmat. Ko'ngli xotirjam, ota-onam sog' salomat deb ko'ngli xotirjam yuribdi-da. Ilohim umrlarini oxirigacha shu xotirjamlik tark etmasin. Rahmat. Hozirgi ijro qiladigan qo'shig'im otalar haqida. Turibman ko'ksim kerib, g'urur taqayasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida, qaddi tik bir qoyaman, dadamni soyasida. Men badavlat bolaman, Dadamni soyasida turibman ko'ksim kerib, g'urur tabhayasida yuribman davron surib, dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor o'ngi so'llarim, ko'kka yetar bo'ylarim, dadamni soyasida. Ey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davron surib, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Ey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman davron surib, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribmiz erkak bo'lib, dadamni soyasida. Yuribman davron surib, dadamni soyasida. Yuribman davron surib, dadamni soyasida. Rahmat. Salomat bo'ling, umringiz bo'lsin, sog'asiz, salomat bo'ling. Gulzor bo'lsin. Ulug' bo'lsin. Ilohim uzoq yillar onam bilan baxtli hayot kechirib, shu nevara, chevara, evaralarni rohatini ko'rish sizga ham nasib qilsin. Rahmat. Bayram yana bir bora muborak bo'lsin, ona, umringiz uzoq bo'lsin. Endi bitta duo qilsangiz, biz ham sizga o'xshab farzandlarimiz katta bo'lsin, ilohim. Ilohim, Parvardigoriga. Shu bolajonlarim hammasini tanajonlari sog' bo'lsin, qo'shganlari bilan qo'sha qarisin, serfarzand, serdavlat bo'lsin. Allohim baxtimga doimo sog' salomat bo'lsin. Safarda yurgan farzandlarim ham tanajonlari sog' bo'lsin. Alloh hamisha yuzlarini yorug', yulduzlarini issiq ko'rsatib, omadlarini bersin. Parvardigoriga oy borib omon, sog' borib salomat qaytishsin. Parvardigoriga shular qatorida sizni ham tanajoningiz sog', umringiz uzoq, rizqingiz ulug' bo'lsin. Bola chaqangiz baxtiga sog' salomat, ota onalaringiz baxtiga sog' salomat. Shunaqa ulug' ishlarni qilib, o'ynab kulib yuravering bolajonim. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Allohim Salomat bo'ling. Rahmat, rahmat bolajonim. Rahmat. Kutmadingizmi bizni? Yo'q, men umuman O'zi kutganim yo'q. kutilmaganda kelamiz. Umuman kutganimiz yo'q. Man to'sib o'tirib Mayli, hech.